بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، محترم أستاذلر أهل القرآن برادرلر aziz mehmonlar, Hilol nashr nashriyoti hamda Islom us portali nomidan barchangizga Qur'onga xizmat oliy maqsad deb nomlangan bugungi anjumanimizga xush kelibsiz deymiz. Alloh taolo payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallamni olamlarga rahmat o'laroq xushxabar beruvchi, ogohlantiruvchi va Allohning yo'liga uning izni ila da'vat qiluvchi qilib yubordi. Hamda Uzotga o'zining aziz kitobi, Islomning boqiy kitobi bo'lmish Qur'oni Karimni nozil qildi. Uzot shunday marhamat qiladi: Kitabun anzalnahu ilayka li tukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nur. Alloh azza va jalla ushbu kitobni tilovat qilishni biz uchun ibodat o'laroq belgilab berdi. Qur'on bizning hayot dasturimiz, sulukimiz, axloq va odobimizning asosidir. Alloh azza va jalla Oli Imron surasida va'tasimu bihablillahi jami'an va la tafarraqu deya marhamat qildi. Ya'ni barchangiz Allohning arqonini mahkam tutingiz va ajralib ketmangiz dedi. Mufassir ulamolarning fikrlariga ko'ra bu o'rindagi arqondan murod Qur'oni Karimdir. Kim uni mahkam tutsa aniqki hidoyat topadi. Kim undan yuz o'girsa aniqki zalolatga ketadi. Qur'on ahli Allohning ahli, uning xos bandalaridirlar. Usmon ibn Affon roziyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam "Xoyrukum man ta'allama al-Qur'ona va 'allamahu" deya marhamat qilganlar. Ya'ni sizlarning eng yaxshilaringiz Qur'onni o'rgangan va o'rgatganlaringizdir. Qur'on ahlining mavqei ulug', darajasi yuqoridir. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda Nabiy sallallohu alayhi va sallam "Inna Alloha yarfa'u bihadzal kitobi aqvoman va yad'u bihi axorin" deya marhamat qilganlar. Ya'ni Alloh bu kitob sababli ba'zi kishilarning darajasini ko'tarib, boshqalarnikini tushiradi. Kalamulloh hofizlari bandalarning eng ajri ulug'lari, savobi ko'plaridirlar. Ular qalblarida, ko'kslarida Rob taoloning kalomini hamil qilib, u zotning nuri ila yuradilar. Aziz do'stlar, Ramazon oyi tugaganiga salkam bir oy o'tganiga qaramay, ushbu farahbash kunlarning shukuhi, fayzu tarovati hamon qalbimizda. Chunki bu oy ibodat oyi, ixlosu solih amallar oyi, taroveh va xatmi Qur'on oyidir. Alloh taolo bu ulug' oyda xulusi niyat bilan qilgan barcha ibodatlarimizni, xatmi Qur'onlarimizni maqbul aylab, duolarimizni ijobat qilsin. Qur'on o'qish, Qur'onni yod olish, Qur'on ilmlarini o'rganish va uni boshqalarga o'rgatish, bularning barchasi Alloh subhanahu va taoloning kalomi, Qur'oni Karimga ulkan xizmatdir. Shu munosabat bilan nashriyotimiz hamda portalimiz tomonidan bu yilgi Ramazon sharifda Qur'on oyida turli xayrli tadbirlar, ilmiy, ma'rifiy tanlovlar o'tkazildi. Bugungi anjuman dasturidan o'rin olgan asosiy tadbirimiz ana shu tanlovlarning yakunini e'lon qilib, g'oliblarni taqdirlashdan iborat. Shuningdek, bugun Qur'onga xizmatda barchamizga go'zal namuna bo'lgan ustoz qorilarimizning xatm va qiroatlari to'plamining navbatdagi sonini siz azizlarga taqdim etamiz. Anjumanimizni esa bu yilgi Ramazon oyida barchamizning qalbimizga Qur'on lazzatini baxsh etgan qorilarimizning tilovati bilan boshlaymiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا بإيما اللهم بلغ سبب ما قرأناه وما تلونا هدية واصلة إلى روح نبينا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عزيز دوستlar, bu kabi tadbirlarni o'tkazishni nashriyotimiz va portalimizning asoschisi, barchamizning ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari boshlab bergan edilar. Alloh taolo ustozimizning barcha solih amallarini, sadaqa-i joriyalarini va islomga, ilm ma'rifatga, Qur'onga xizmatlarini husn maqbul aylasin va ajr savoblarini ko'paytirib, oxiratlarini obod qilsin. Hozir bugungi anjumandan ko'zlangan maqsad va kelgusi rejalarimiz haqida so'zlab berish uchun so'z navbatini ustozimizning farzandlari, nashriyotimiz rahbari Ismoiljon domlaga bersak, marhamat. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم أهل قرآن لر عزيز أستاذ لر قدر لي مهمن لر رمضان آيدن سون أشبو مبارك آيدا قلنجان خير لي أمال لرنين أزيغ خصر خصابه بولغن Qur'onga xizmat oliy maqsad deb nomlangan bugungi anjumanimizga xush kelibsiz. Alloh taolo qadamlaringizga hasanotlarni yozsin.
Padari buzurgvorimiz, ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari har yili Ramazon oyini o'ziga xos tantana, hayajon va shukuh bilan kutib olar edilar. Bu oyga alohida bir tuhfalar tayyorlab, har bir mu'min musulmon ushbu ibodat oyini g'animat ajru savoblardan imkon qadar ko'p nasiba olib qolishiga haris bo'lar edilar. Ana shu xayrli an'anani davom ettirish niyatida Hilol nashr nashriyoti hamda Islom.uz portali Ramazon-i Sharif davomida bir necha xayrli ishlarni amalga oshirdi. Endi ezgu niyat bilan boshlangan tashabbuslar qilingan xayrli ishlarni o'ziga xos sarhisob qilib, bu borada eng faol bo'lgan, jonbozlik ko'rsatgan azizlarimizni kamtarona taqdirlash, bu oyda o'tkazilgan tantana, tadbirlar va tanlovlarimizni natijasini e'lon qilib, g'oliblarga mukofot berish maqsadida bugungi anjumanimizni tashkil qildik. Ramazon Qur'on oyi. Shu bois bu oyda o'tkazilgan barcha tadbirlarimizning markazida zamirida Qur'oni Karimni o'rganish va o'rgatish, Qur'onga amal qilish, Qur'onga xizmat qilish yotadi. Shuning uchun ham bugungi anjumanimizni Qur'onga xizmat oliy maqsad deb nomlab, Alloh taolaning muborak kalomiga xizmat qilgan azizlarimizni taklif etdik. Ramazon-i Sharif oyida portalimizning Qur'oni Karimga bag'ishlangan sahifasi Qur'on.uz saytida ko'p yaxshi va yangi amal ishlar qilindi. Jumladan hozirgi kunda juda tez ommalashib borayotgan Telegram ijtimoiy tarmog'ida ushbu sahifaning axborot kanali tashkil qilindi. Bu kanal musulmonlarning ehtiyoji, qiziqishi, bu tarmoqning qulayligi va boshqa omillarni hisobga olgan holda ochilgan bo'lib, unda ilk bor Qur'onga doir savol-javoblar rukni tashkil qilindi. Kanalga a'zo bo'lganlarning soni kundan-kunga oshib borayotganini hisobga olib, xatmi Qur'on tanlovi o'tkazildi. Bu tanlov shartlariga ko'ra kanal a'zolari Ramazon oyida Toshkent shahridagi masjidlarda o'tkazilgan taroih namozlaridagi xatmi Qur'on o'qigan qorilarimizga ovoz berishdi. Eng ko'p ovoz olgan hamda Qur'oni Karimga ancha yillardan beri ko'p xizmat qilgan qorilarimiz tanlov g'olibi deb topilib, bugungi anjumanga taklif qilindilar. Inshaalloh anjuman davomida ularga sovrinlar va esdalik sovg'alari topshiriladi. Bugungi anjuman dasturiga kiritilgan keyingi tadbirimiz So'nmas sadolar turkumining navbatdagi soni taqdimotidir. Ijozatingiz bilan ushbu turkum haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsak. Padari buzurgvorimiz, ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh hazratlari butun umrlarini dinimizga, mu'min musulmonlarga, vatanga xizmat qilish, islomni, iymonni tarqatishga bag'ishlagan edilar. Ustozimiz olib borgan keng ko'lamli, serqirra ilmiy faoliyatning negizini, o'zagini Qur'oni Karim tashkil qilgan edi. Shu bois u zotning xalqimizga taqdim qilgan shoh asarlari ham Qur'oni Karimning tafsiri bo'ldi. Ustozimizning Qur'oni Karimga muhabbatlari nihoyatda kuchli edi. Eng sevgan ibodatlari Qur'on o'qish va tinglash edi. Qur'onga bo'lgan kuchli muhabbatlari tufayli ahli Qur'onlarni, qorilarni juda hurmat qilar, izzat ikrom ko'rsatar edilar. Hazrat ahli Qur'onlarga bo'lgan muhabbatlari tufayli yurtimizning eng peshqadam qorilaridan bo'lmuş Hasanxon va Husaynxon qorilarga alohida e'tibor berdilar. Yoshliklardan qori bo'lganlarga behad quvondilar. Ularning Qur'ondan keyin boshqa ilmi islomiy ilmlarni ham olishlariga irshod qilib, bugungi kunning yetuk ahli ilmlardan bo'lishlariga eng katta va asosiy hissani qo'shdilar. Alloh taologa shukrlar bo'lsinki, ustozimizga xulosi niyat bilan ekkan daraxtlarining nishona mevalarini hayotlik chog'larda ko'rish nasib qildi. Bugungi kunda aka-uka qorilarimiz ustozimizning manhajlari, sog'lom aqida, mazhabni mahkam tutib, dinimizga, xususan Qur'onga ko'plab xizmatlar qilmoqdalar.
chinakam shogirdlar sifatida kitoblar yozib xalqqa taqdim etmoqdalar. Ayni paytda qorilarimiz dinimizning bugungi ravnaqi yo'lida ulkan xizmatlar qilgan ustoz qori buvalarimizning meroslarini to'plash, o'rganish va xalqqa taqdim qilish, kelajak avlodga ibrat sifatida yetkazishdek xayrli ishga qo'l urdilar. Bu ishlar ham ustozimiz shayx hazratlarining oq xotihalari bilan boshlangan bo'lib, unga so'nmas sadolar deb nom qo'yilgan edi. So'nmas sadolar turkumi ostida siz azizlarga taqdim etilayotgan ovozli yozuvlar mustabid tuzum davrida mo'min musulmonlar uchun eng og'ir damlarda islomni, Qur'onni cho'g' ushlagandek ushlab turgan zotlar, sahoba va tobiinlar islomni va Qur'onni Rasululloh sollallohu alayhi va sallamdan keyingi ummatlarga qanday omonat ila yetkazgan bo'lsalar, shunday yetkazishga harakat qilib, Allohning fazli karami va yordami ila bunga muvaffaq bo'lgan qori buvalarimizning noyob osori atiqalaridir. Dinimizga tazyiq eng kuchaygan davrlarda ham bu ulug' zotlar Alloh taologa tavakkul qilib, hech bir moddiy manfaatni ko'zlamay, eng yaxshi niyatlar bilan o'z qiroatlarini, tilovatlarini, hatto to'liq xatmi Qur'onlarini magnit tasmalarga yozib qoldirishgan. Bu nodir, durdona yodgorliklarni qidirib topish, to'plash va zamonaviy elektron formatda xalqqa taqdim etish bugungi avlod uchun ham burj, ham ulug' sharafdir. So'nmas sadolar turkumining dastlabki nishoni soni bundan bir necha oy muqaddam siz azizlarga taqdim qilingan edi. Ilmu ma'rifatga tashna, qalbi Qur'onga oshno xalqimiz bu noyob durdonalarni juda yaxshi kutib oldi. Bugun esa ushbu turkumning navbatdagi sonini taqdim qilish uchun to'planganmiz. Fursatdan foydalanib, ushbu turkum ustida ish olib borayotgan barcha azizlarimizga, xususan Hasanxon va Husaynxon qorilarimizga nashriyotimiz nomidan, barcha muxlislar nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Alloh taolo barcha xayrli amallarini bardavom va manfaatli aylasin. Taqdim qilinayotgan tilovat va xatmi Qur'onlarni o'qigan, umrini Qur'on xizmatiga bag'ishlagan azizlarimizni, muhtaram qori buvalarimizni Alloh tabaraka va taolo o'z rahmatiga olsin. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning hadis shariflariga muvofiq, ularga o'zining kalomini o'rgangan va o'rgatgan bandalarining qatorida qilsin. Ularga va'da qilingan ajr mukofotlarini ko'paytirib bersin. Jannati na'imlardan bahramand aylasin. Bu ulug' zotlarning Qur'onga bo'lgan muhabbatini, Qur'onga qilgan xizmatlarini bugungi va kelasi avlodlarimizga ham nasib qilib, to qiyomatga qadar Robbimizning haq yo'lida, iymonda, islomda sobit qadam aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat domla, salomat bo'ling. Alloh taolo sizni ustozimizning barcha xayrli ishlarini davom ettirishga muvaffaq qilsin. Anjumanimizning muhtaram mehmonlari, hozirgina aytib o'tilganidek, portalimizda Qur'onga xizmat borasida ko'pgina yaxshi ishlar olib borilyapti. Bu ishlar yaqin o'tmishimizda Qur'onga ulkan xizmat qilgan ajdodlarimiz, ustozlarimizning xolis duolari ijobati bo'lsa, ajab emas. Bu ulug' zotlarning diyorimizda Qur'onga qilgan xizmatlari hamda bu buyuk xizmatning bugungi jarayoni haqida so'zlab berishni yurtimiz qorilarining bugungi avlod vakili Chimir ota jami masjidi imom noyibi Abdulbosit qorakadan iltimos qilamiz. Marhamat. Bismillahirrahmanirrahim. Bashariyatga Qur'oni Karimni saodat mayog'i qilib nozil qilgan zot Allohga beadad hamdu sanolar bo'lsin. Ummatlariga ushbu muqaddas kitob ta'limotlarini o'rgatgan, o'zlari ibrat namuna bo'lgan suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovat va durudlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh taolo Hijr surasining 9-oyatida A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim.
inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Ya'ni albatta zikrni biz nozil qildik va albatta uni biz muhofaza qilurmiz deb marhamat qilgan. Barchaga ma'lum, ushbu oyatdagi zikrdan murod u Qur'oni Karimdir. Alloh taolo o'z kitobini muhofaza qilishni va'da qilgan va va'dasiga ko'ra bir qancha ulug' zotlarni Qur'oni Karim xizmatiga va muhofazasiga muvaffaq aylagan. Jumladan ilm o'chog'i sanalgan Mavaronnahr diyori ulamolarini ham Qur'onga xizmat qilishdek buyuk baxtga muyassar aylagan. Yurtimizda boshqa musulmon o'lkalari qatori dastavval boshqa qiroatlar ham bo'lgan. Buxoroda qiroat shayxi bo'lgan Muhammad ibn Ishoq Buxoriy, uning shogirdi Muhammad ibn Ahmad ibn Mirsid Buxoriy, Samarqandda qorilar shayxi qiroatda G'uniya kitobini yozgan Haddodiy deya mashhur bo'lgan Abu Nasr Ahmad ibn Ahmad Samarqandiy, Abu Ali Samarqandiy va Muhammad ibn Adi Samarqandiylar, shuningdek 4-5 hijriy asrlarda Samarqandda yashab o'tgan qiroat shayxlari Abu Bakr Ahmad ibn Abul Ash'as Samarqandiy, Ahmad Sakkok Samarqandiy, Abdulloh ibn Samarqandiy va uning ukasi Abul Qosim Ismoil ibn Samarqandiylar fikrimizga yorqin misol bo'ladilar. Bobokalonimiz Amir Temur, mashhur alloma Imom Jazariy rahmatullohi alayhni diyorimizga qiroat ilmini rivojlantirish uchun olib kelganida Imom Jazariy kechda hozirgi Shahrisabz va Samarqandda ilm toliblariga qiroat ilmidan ta'lim berganlar. Jumladan Abdul Qodir ibn Tollarumi, Hofiz Boyazid ibn Bayoz Kishi va kishda qiroat shayxi bo'lgan ustoz Mahmud ibn Bayozlar Imom Jazariydan Qur'on qiroatlarini to'la o'zlashtirganlar. Boshqalar bitta, ikkita yoki undan ko'p qiroatlarni o'rgangan bo'lishi mumkin. Ammo 10 ta qiroatni o'sha shayxdan boshqa yerli kishilarni 10 ta qiroatda ijoza olgani bizlarga naql qilinmagan. 19-20 asrlarda yurtimizdan bir qator ajdodlarimiz Makka va Madina shaharlariga borib, u yerda qiroat ulamolaridan 7 qiroatni o'rganib, ijoza olib kelganlar. Toshkentda o'tgan marhum ustoz Abdulaziz Qori buvaning ustozlari Ro'zi Qori domla, Andijonning Hakan mavzesidan Davudxon To'ra, Marg'ulonlik Muhammad Amin domla va boshqalar shular jumlasidandir. Ammo ularning hammalari ham faqat Shotibiy tariqasi bo'yicha 7 qiroatni o'rganganlar. Qolgan 3 qiroatni egallamaganlar. Sulaymon Qori dada esa Imom Shotibiy rahmatullohi alayhni Hirzul Amani va Wajhut Tahani deb 7 qiroatga atab yozilgan manzumalarini tarjima qilishga kirishib, biroq umrlari kifoya qilmay bu ishni oxiriga yetkaza olmaganlar. Allohga hamdlar bo'lsinki, bugun ham xalqimizning bir qator farzandlari ushbu muborak ilmni egallash payida bo'lib turibdilar. Bir va bir necha qiroatdan ijoza olgan qorilarimiz mavjud. Toshkentdagi Imom Buxoriy nomidagi Oliy Mahad qoshida ochilgan, hozirgi kunda faoliyat yurgizib kelayotgan Tahfizul Qur'on, Qur'on yodlatish bo'limi ishlab turibdi. U yerda ham ana shunday maxsus ijozaga ega bo'lgan ustozlarimiz Qur'ondan ta'lim berib kelmoqdalar. Qur'oni Karim dinimizning asosiy muqaddas kitobi, ibodat manbai va Robbimizning Alloh taoloning biz bandalariga qilgan xitobidir. Markaziy Osiyoda joylashgan davlatlarning yuzaga kelishi, iqtisodiyot rivojlanib, karvon yo'llarining tiklanishi, savdo-sotiqning kengayishi, hunarmandchilik va qishloq xo'jaligining o'sishi o'z navbatida madaniy, ma'naviy yuksalishga turtki bo'ldi. Shu bilan bir qatorda turli o'lkalardagi olimlarning Mavaronnahrning markaziy shaharlariga to'planishlari ham bunga o'zining ijobiy ta'sirini ko'rsatdi.
Bu narsa ayniqsa Temuriylar va undan keyingi davrlarda ancha rivojlandi. Bu davrlarda yozilgan markaziy Osiyo olimlar yozgan qiroat va tajvidga oid yuzlab asarlar mavjud va paydo bo'ldi. Temuriylar davrida Markaziy Osiyoda ilm, fan va madaniyat juda rivojlanib, o'sha davrda ko'zga ko'ringan yetuk olimlardan Mavlono Muiniddin Faroxiy, Amir Ixtiyoriddin Hasan Turbati, Mavlono Muiniddin Voiz, Jamoliddin Atoulloh, Amir Said Asliddin Abdulloh Husayni, Hofiz G'iyos, Shamsiddin Muhammad ibn Sharofuddin Usmon, Nizomuddin Abdulloh, Hoji Imouddin Abdulaziz Abhari, Shayxul Islom Sayfuddin Ahmad Taftazoni, Kamoliddin Husayn Voiz Koshifi, Shamsiddin Muhammad Tabadgoni kabi tafsir, hadis, fiqh, tasavvuf va qiroat va boshqa ilmlarning yetuk olimlari faoliyat olib borganlar. Bularning nomlarini bizning diyorlarda Allohning kalomi xizmati uchun umrlarini bag'ishlagan Qur'on xodimlari sifatida biz avlodlar bilishimiz lozim. Yuqorida aytganimizdek, Sohib Qur'on Amir Temur davrida Samarqandga taniqli qiroat olimi Muhammad ibn Jazari kelgan bo'lib, o'zining mashhur tajvidga bag'ishlangan manzumasi Muqaddimatul Jazariya, Jazariyaga kirish deb nomlangan asarini shu yerda yozganlar. 16-asrda Samarqandlik olim Yor Muhammad Samarqandiy o'zining qiroat va tajvidga oid Qawaidul Qur'an, Qur'on o'qish qoidalari nomli asarini yozgan. Unda Imom Osim va uning roviylarining qiroat uslublari va qoidalarini mufassal zikr qilingan. Uning qo'lyozma nusxalari hozirgi kunda Sharqshunoslik institutida ham saqlanib keladi. Mazkur asarlardan hatto Mavlono Ali Qori o'zlarini Muqaddimatul Jazariyaga yozgan sharhlarida mana shu kitobdan foydalanganlar. Shuningdek, Xiva shahrida mashhur Ichan qal'ada ham qorixonalar mavjud bo'lib, u yerda 5000 ga yaqin qorilar yetishib chiqqan. O'sha davrda Xiva xoni har yili Qur'on musobaqasi o'tkazib, musobaqada g'olib bo'lganlarga mukofot sifatida bir xumdan tillo bergan. Hofiz Kalon katta hofiz laqabi bilan tanilgan Hofiz Badriddin Buxoriy ham qiroat ilmiga oid Durratul Faroid, Durratul Farid terilgan gavhar nomli asar yozgan. 17-asrda esa Hofiz Do'st Muhammad Muhammad ibn Yodgor al-Waziri Majma'ul Ajoyib g'aroyibotlar jamlanmasi deb nomlangan asarlarini bitgan bo'lib, u asar 7, 10 va shoz qiroatlarini birma-bir u asarda bayon etilgan. Muhammad Boqiy ibn Tursun Muhammad ibn Bobojon ibn Mavlono Miron Buxoriy Soktari esa Subhon Qulixonga bag'ishlab Imom Shotibiyning qasidasini to'liq ravishda forsida sharhlab berganlar. Ushbu asar Toshkentda 1914-yili Mavlono Ali Qori va Muhammad Shu'alaning sharhlari bilan birga nashr etilgan. Bobo kalonimiz Alisher Navoiy ham Qur'oniy ilmlarga qo'shgan hissasi uning o'z davrida Qur'oni Karimga bir nechta tafsirlar yozdirganida ham kuzatiladi. Jumladan bu tafsirlarning ikkitasi Jawohir at-Tafsir li Tuhfatil Amir, Amirga atalgan tafsirlarning javohiri va Mawahibul Aliya yuksak hadiyalar deb nomlangan asarlarni shaxsan shoirning bevosita taklifi va homiyligida yozilgan. Madaniy hayot taraqqiyoti avvalo bunyodkorlikning turli sohalarida ko'zga tashlanadi. Chunonchi Markaziy Osiyoda me'morchilik bir necha bosqichlarda rivojlanganligini ko'rish mumkin. Masalan, mavjud binolar ta'mirlangan bo'lsa, o'z navbatida fan va ta'lim sohasida xizmat qiluvchi muhim inshootlar ham barpo etilgan. Jumladan Dorul Huffoz, Qur'oni Karim yod oluvchilar uyi nomli me'moriy inshoot Markaziy Osiyoning
qariyb barcha yirik shaharlarda qurilgan bo'lib, ularda Qur'oni Karim jumladan Darul Huffoz Qur'oni Karim yod oluvchilar uyi nomli me'moriy inshoot Markaziy Osiyoning qariyb barcha yirik shaharlarida qurilgan bo'lib, ularda Qur'oni Karim qorilari va barcha qiroatlarni ilmiy o'rganib chiqqan hofizi kalomullohlar tayyorlangan. Ushbu ma'lumotlardan ma'lum bo'ladiki, tarixda o'zbek xalqi Allohning kalomi, Qur'oni Karimga muhabbatli, uni yod olgan hofizi Qur'onlarga hurmati va ehtiromi yuksak bo'lgan. Buni yaqqol dalili ajdodlarimiz tomonidan yozilgan Qur'on tafsiri hamda tajvidlarga oid kitoblar va Qur'on yodlatish madrasalarida o'z ifodasini topadi. Bugungi kunimizda ham diyorimizda Tahfizul Qur'on, Qur'on yodlatish kafedrasi o'z faoliyatini olib boryapti va ushbu ziyodargohida 70 ga yaqin Qur'on hofizlari Qur'on yodlash bilan birga diniy va dunyoviy ilmlarni puxta egallashmoqda. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq rahmatullohi alayh Qur'onga doir ishlarga o'zgacha muhabbat bilan qarardilar. U kishi asos solgan Islom uz portali va Hilol nashr nashriyoti ham o'z faoliyatida Qur'on xizmatiga alohida e'tibor qaratib kelmoqda. Islom uz portalida ilk ochilgan saytlardan biri Qur'oni Karimga ixtisoslashgan Qur'on uz sahifasi hisoblanadi. Bu sayt o'zbek tilidagi eng yaxshi saytlardan biri bo'lish barobarida ona tilimizda Qur'onga bag'ishlangan asosiy sayt sanaladi. Bugungi kunda saytning Telegram ijtimoiy tarmoqlaridagi kanali ham juda ko'pchilikka xizmat ko'rsatmoqda va tahsinga sazovor ishlarni amalga oshirmoqda. Hilol nashr nashriyotining Qur'onga qilayotgan hozirgi kundagi xizmatlaridan biri So'ngmas sadolar nomli turkum ostida yaqin o'tmishimizdagi qori ustozlarning noyob tasmalarini xalqqa yetkazish bo'layotganini eslab o'tish lozim. So'ngmas sadolar turkumining dastlabki ushbu navbatdagi sonida yaqin o'tmishimizda Qur'oni Karimga xizmat qilib o'tgan ustoz qori buvalarimizdan bir nechtalarining tadvir suratida o'qigan qiroatlaridan namunalar jamlangan. Bu jamlanmada qiroatlar juda ham noyob ma'naviy boylik bo'lib, ayrimlari o'tgan asrning o'rtalarida qayd qilingan. Jamlanmada azon va ayrim zikrlar ham bor. Ularni tinglar ekansiz, bexos o'sha zamonlarga sayr qilasiz va ulug' ustozlarning fayzlaridan bahramand bo'lasiz. Suhbatimiz davomida bu haqda Hasan Qori domla siz azizlarga batafsil ma'lumotlarni inom etadilar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. E'tiboringiz uchun rahmat. Tashakkur qoraka, salomat bo'ling. Ajdodlaringizdek sizga va avlodlaringizga ham Qur'on xizmatida bardavom bo'lishni Alloh taolo nasib etsin. Azizlar, endi So'nmas sadolar turkumining navbatdagi sonlarini taqdim etish vaqti keldi. Hozir ustoz Ne'matulloh qori tomonidan qilingan xatmi Qur'on hamda terma qiroatlar jamlanmasini taqdim etish uchun Islom ota jome masjidining imom noyibi Hasanxon Yahyo Abdulmajidni taklif qilamiz. Marhamat qora aka. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قرآن كريم بلان إنسانيتنا شرف لغن إكرام إتكن الله سبحانه وتعالى حمد صنع لرمز برسن بو إلهي أرمغان إلك بار قبول قلب إنسانيتك يتكزغن سيكلي پیغمبرمز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم درود و صلوات لرمز برسن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم استازلر عزيز قارة آغا اينلر مؤمن مسلمان برادرلر محترم تماشبينلر الله سبحانه وتعالى مرحمت بلن منه بگن سنمس صدالر ترکمنين نوبتتگي ساننه سيزلرگه تقدم قلشگه مشرف بولب تولبمز
Yuqorida Ismoiljon domlamiz aytganlaridek, bu xizmat Hazrat Rahmatullohi alayhining barakotlarining davomi. U kishi boshlagan, u kishi fotiha bergan, u kishi tavsiya qilgan bir xizmat. Inshaalloh kelgusida yana bu turkumning navbatdagi sonlari bor. Hozircha sizlarga taqdim qiladigan sonlari ikkita bo'lib, birinchisi Ne'matulloh qori Qosimjon o'g'lining xatim diski, ikkinchisi esa 7 ta qori buvamizning terma qiroatlari. Ijozatingiz bilan qiroatlari taqdim etilayotgan qori buvalarimiz bilan qisqacha tanishib o'tamiz. Ular haqida batafsilroq ma'lumotni diskning o'zida aytib o'qib berilgan, o'zida bor. Hozircha biz qisqacha to'xtalib o'tish bilan cheklanamiz. Xatmi Qur'on sohibi Ne'matulloh qori Qosimjon o'g'li. Ne'matulloh qori aka Andijon shahrida tavallud topganlar. U kishi 1327 milodiy sana, 1327 hijriy sana, milodiy 1909 yilda tavallud topganlar. O'zlari mehnatkash oilada dunyoga kelganlar, otalari hunarmand inson bo'lgan. U kishi o'g'illarini qori qilish niyatida ustozga olib boradi. Ne'matulloh qorakani akasi bo'lgan Ubaydulloh qoraka degan. Ubaydulloh qorakani ustozga olib borib topshiradi. Har qancha mehnat qilsa ham, ko'p harakat qilsa ham Qur'on hifzi Ubaydulloh qorakaga muyassar bo'lmaydi. Shunda ustoz ukalariga ishora qiladi. Ne'matulloh qori, Rahmatulloh qori degan yana boshqa farzandlarga ishora qilib Qosimjon otaga aytadilarki, seni bu qilgan muhabbating, bu harakating albatta samarasiz ketmaydi. Bu Ne'matulloh, bu Ubaydulloh o'g'ling qori bo'lishi qiyin. Alloh bergancha bo'ldi. Lekin mana shu harakating barakoti inshaalloh keyingi farzandlaringda ko'rinadi. Qarab turasan, keyingi o'g'illaring juda yaxshi qori bo'ladi deb ustoz duo qiladi. Ustozning duosi qabul bo'lib, rahmat Ne'matulloh qoraka va ukalari Rahmatulloh qorakalar davrining 7-3 qorilaridan bo'lib yetishadilar. Ne'matulloh qoraka o'zlari do'kondorlik bilan shug'ullanadilar. Qatag'on yillari bo'lib, keyin o'sha davrning taqozosiga ko'ra Qur'on takroridan biroz uzilgan vaqtlari ham bo'ladi. U kishi aslida O'shda ta'lim olganlar. Keyinroq jome madrasasida, Andijondagi jomeda Komil qoraka degan qori ustozda Qobilohun domlaning o'g'illarida Qur'onni yetkazganlar. Davr taqozosi qatag'on yillari bo'lib ketadi, urush yillari bo'lib, bir muddat Qur'on takroridan uzilib qoladilar. O'sha davrlarda ustoz qoridalarimiz yaxshi bilishadi. Qorilarimiz qoriligini oshkor qilishga ham qo'rqib qolishadi. O'zlarini hunarmand, kosib, boshqa deb tanishtiradigan bo'lib qolishadi. Ne'matulloh qoraka ham ana shunday o'zlarini yashirib yurishga majbur bo'ladilar va biroz ahvol yaxshilashib diniy erkinlik yuzaga kelgach, yana Qur'on xizmatiga qadam qo'yadilar. U kishi uzlatga chiqib, Qur'on takror qilib, juda qisqa muddatda hifzni qaytib tiklab oladilar. Ne'matulloh qoraka 1978-79 yillarda shogirdlarining tashabbusi bilan, ularning iltimosiga ko'ra Qur'oni Karimni to'liq tasmaga o'qib berganlar. Afsuski, bu tasmaning ba'zi joylarida noqisliklar bor. Bir jami to'plansa 3 poracha yo'q Qur'ondan. Lekin qolgan qismi aksari nihoyatda tiniqligan va tiniq saqlangan. E'tiborlisi, u kishining qiroatlarida juda bir ajoyib tarovat bor. Mana o'zingizlar inshaalloh eshitib guvoh bo'lasizlar. U kishining qiroatlarida bir ajoyib bir tarovat bor va bosiq, nihoyatda o'sha mashhur qorilarimizning qiroatlariga monand qiroat qilganlar. Alloh subhanahu va taolo u kishining oxiratlarini obod qilsin. Ne'matulloh qoraka 1982 yili biroz bemorlikdan so'ng vafot etganlar. Endi saylanmamizga qiroati kiritgan mana bu 7 qori ustozning suratlari ham berilgan diskda mana shu qori buvalarimiz bilan qisqacha tanishib o'tamiz. Birinchilari Shahobiddin qori Mo'minjon o'g'li. Shahobiddin qorakaning 30 pora xatm disklari o'tgan gal taqdim qilingan edi. Bu yerda u kishining
yig'inlarda o'qigan qiroatlari va bir yana bir qiroatlar bor bu yerda. Uni Misrda o'qigan ekanlar. Misrda ilmiy safarda Ziyoviddin Qoraka boshliq delegatsiya bilan borganda o'qiganlar. Bu qiroat An'om surasidan o'qilgan. Buni aynan Misrda o'qilganini qayerdan bildingiz desiz, qiroat so'ngida muftiy Ziyoviddin Qoraka duo qiladi. Duo qilib Allohumma balligh thawab hadhihi al-qira'a ila ruhi al-ra'is Jamal Abdul Nasir deb duo qilganlar. Ana shundan biz bildikki, demak, bu qiroat ana shu joylarda o'qilgan va inshaalloh hammamizga manzur bo'ladi. Shahobiddin Qori buva 1892 yil 1309-1310 hijriy sanada Andijonda tug'ilganlar va u kishi Andijonda ta'lim olganlar. Muhammad Amin Makki degan kishidan asosan Qur'on tajvidini o'rganganlar. Muhammad Amin Makki hali yuqorida qorakamiz ishora qilib o'tgandek, Makka mukarramada 7 qiroatdan ijoza olib kelgan ulug' ustozlardan bo'lganlar. Shahobiddin Qoraka 27 yil Mir Arab madrasasida Qur'ondan qiroatdan dars berganlar, hadis, tafsir ilmlaridan ham dars berganlar va umrlarining oxirigacha mana shunday xizmatda bardavom bo'lganlar. Shahobiddin Qoridada 7 noyabr hijriy 1395 yil Zulqada oyi milodiy sana bilan 1975 yili olamdan o'tganlar va Ko'kcha qabristoniga dafn qilinganlar. Alloh u kishini rahmatiga olsin. Navbatdagi qori buvamiz Salohiddin Qori Andijoniy bo'ladilar. U kishi ham o'tgan asrda Qur'on qiroatida mo'min musulmonlarga Qur'on nurini taratishda yaxshi xizmat qilgan qori buvalarimizdan bo'ladilar. U kishi ham Andijonda tavallud topganlar, lekin ko'proq Toshkentda istiqomat qilib nom chiqarganlari uchun odamlar Toshkentlik Salohiddin Qori aka deb tanishtirishar edi. Salohiddin Qori Nuriddin Mahdum Eshon o'g'li 1913 yil hijriy 1331 sanada Andijon shahrining Qator Terak mahallasida ilmu taqvoda peshqadam oilada tug'ilganlar. Ona tarafdan bobosi Hasan Sufi Salohiddin Qorini kichikligidayoq Andijondagi qorixonaga topshiradi. Bola o'sha yerda asli o'shlik ustoz Maqsudali Qori domlada ta'lim oladi. 15 yoshga to'lganda qatag'on yillari boshlanib ketib, qorixona faoliyati tugatiladi. Shunda otalari Nuriddin Mahdum farzandning ta'limi bilan, tahsili bilan o'zi shug'ullana boshlaydi. Bu arada Salohiddin Qoraka Andijon va Shahrixondagi boshqa madrasa qorixonalarida ham tahsilni biroz davom ettirgandek bo'ladi, lekin yana u madrasalar ham asta-sekin yopilib ketadi. U kishi O'rta Osiyo Qozog'iston musulmonlar diniy idorasi ish boshlaganda Toshkentga keladi. Toshkentga kelib, Salohiddin Qoraka diniy idoraga boradilar. Borsalar, yerda Xastimon masjidida Ziyoviddin Qoraka o'sha davrdagi ba'zi bir qori buvalar bilan Qur'on bazmi qilishadi. Birma-bir Qur'on o'qishadi. Shunda Salohiddin Qori buva eski uslubda Qur'on yodlagan ekanlar, ya'ni farsiy lahjada. Bima unzila va ma unzila tarzida o'qilgan qiroat bo'lgan. Ana o'sha usulda yodlagan ekanlar va o'zlaridagi ba'zi bir tajviddagi mulohazalarini o'ylab turib, demak men qiroat borasida takomillashishim kerak. Yana ba'zi bir narsalarni o'rganishim kerak ekan degan xulosaga keladilar-da, to'g'ri Andijonga borib, Andijondagi yuqorida ismi zikr qilingan Davudxon To'raning Solih Qori degan ko'zi ojiz shogirdiga borib shogird tushadilar. Solih Qori domlaning uyida turib, u kishidan Qur'on Karimni qayta o'tkazib, tajvid ilmini mukammal egallaydilar. Keyin yana Toshkentga qaytib keladilar va Toshkentda Lazgin domla degan nom bilan mashhur bo'lgan Sirojiddin Alilov domlada arab tili va boshqa ilmlardan tahsil oladilar. Bu yerda Ziyoviddin Qoraka muftiy va boshqa ahli ilmlarning hurmatiga sazovor bo'ladilar va Xasti imomdagi xatmi Qur'onlarida, Rakat masjidida va boshqa tadbirlarda Qur'on tilovat qilib yuradilar. Salohiddin Qori domla Andijoniy tabi nazmga ham ega bo'lganlar. U kishining ajoyib she'rlari bor, jumladan Qur'onga atalgan she'rlari bor. Qorilarga nasihat ma'nosida aytgan she'rlari bor. Bularning hammasi siz bilan biz mo'min musulmonlarga bir ma'naviy boylik bo'lib qolgan.
Salohiddin qori buvaning qiroatlaridan ayrim namunalarni mana shu diskimizda keltirdik. Inshaalloh eshitib bahramand bo'lamiz. Salohiddin qori dadamizning avlodlarida ham Qur'on xizmati, Qur'on hifzi davom etib turibdi. Alhamdulillah, mana bugun xatmi Qur'on yo'nalishi bo'yicha g'oliblarimizdan biri Ahmad Rizo qori Salohiddin qori buvamizning nabiralaridan hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo bu avlodga barakotini ziyoda qilsin. Salohiddin qori domla rahmatullohi alayh 1994 yil hijriy 1415 yil Muharram oyida payshanba kuni Toshkentdagi uylarida vafot etganlar. Janozalariga o'g'illari Muhammad Rizo qori imomlik qilgan va marhum Toshkentdagi Zahari qabristoniga dafn etilgan. Navbatdagi qori buvamiz Muhammad Mubin qori Aminjon Mahdum o'g'li hisoblanadi. Muhammad Mubin qori buva Andijondagi eng katta ustozlardan va mana shu bizning mintaqamizda Qur'on maktabiga asos solgan qorilardan hisoblanadi. U kishi Bulbul qori degan nomga ham ega bo'lganlar. Muhammad Mubin hijriy 1332 yil 1914 milodiy sanada Andijon shahrida Chuqur masjid mahallasida tavallud topgan. Amujon Mahdum domlaning 6 farzandi bo'lib, Muhammad Mubin qori ularning to'ng'ichi edi. Muhammad Mubin qori domla 2-3 yoshga kirgan vaqtida Amujon Mahdum domla o'zlari bilan birga darslarga yetaklab olib ketar ekanlar, quloq pishib tursin, ko'zi o'rganib tursin, muhabbati uyg'onsin deb. Keyin Nabijon qorining qo'liga Qur'on yodlashi uchun topshiriladi va Muhammad Mubin qori 9 yoshida Qur'oni Karimni to'liq yod oladi. Keyin 2 yil takror qilib 11 yoshida Qur'oni Karimni xatmda mukammal o'qib, xatmi karda qori degan bizni qori buvalarimizning istilohi bilan aytganda xatmi karda qori degan unvonga sazovor bo'ladilar. O'sha davrning ta'limi asosida bu kishi ham o'sha Nabijon qoragada eskiroq eski uslubda, ya'ni farsiy uslubda Qur'on yodlagan bo'ladilar. Bu ibrat uchun aytib o'tamiz. Shu Andijondagi Devonavoy masjidida Amujon Mahdum domla qiblagohlar imom bo'lib turgan kezlari bir marosim bo'ladi. Marosimda Shahroxonlik Abduqahhor qori domla, Abduqahhor qori domla degan kishi ham bor ekan. Abduqahhor qori domla Muftiy Ziyoviddin qorakalarga Qur'ondan ta'lim bergan ustozlardan hisoblanadilar. Abduqahhor qori domla tajvid ilmiga nihoyatda injiq, juda ham keyin keskir odam bo'lgan. Bir gapni aytmoqchi bo'lsa, ayamasdan aytavergan. Yig'inda qorilar qator Qur'on o'qibdi-yu, Muhammad Mubin qori bo'yi kelganda, "Ya buning tajvidi yaramaydi" deb keyingi qoriga o'tkazib yuborgan. Shunda Muhammad Mubin qoriga o'zlari aytib berar ekanlar, "Menga uncha bilinmadi-yu, lekin otamga qattiq tegibdi" deydilar. Otalari ham majlisda bor ekan, Amujon Mahdum domlaga qattiq tegib, farzandimizni demak ta'limini kamoliga yetkazishimiz kerak ekan deb o'sha marosimdan kelibdilar. O'g'liga Muhammad ibn Jazariyning Muqaddimatu Tajvid risolalarini yodlattiribdi. 1000 ta sanoq qildirgan ekan. Muqaddimatu Tajvidni 1000 ta sanoq qildirib, keyin qo'ldan yetalab Shahobiddin qori buvaning oldilariga olib boradi. Aytadilarki, "Buni men qo'limdan kelgancha o'qitdim, qori qildim. Mana tajvidni ham yodlattirib qo'ydim. Bu yog'ini amaliy ta'limini sizga topshirdim" deb Shahobiddin qorakaga topshiradi. Shahobiddin qorakada Muhammad Mubin qoraka tajvid ilmini takomillashtirib, Qur'oni Karimni o'tkazadilar va to'liq o'tkazishga ulgurmasdanoq Shahobiddin qoraka Mubin qorakadagi iste'dod, iqtidorni ko'rib, u kishiga umumiy ravishda ijoza beradi. Muhammad Mubin qori buva taqvoda, axloqda, odobda juda go'zal, juda yuksak bo'lganlar. U kishi Qur'on ta'limiga juda katta e'tibor berganlar. Ustozlarimiz aytib berishardi, Qur'ondan ta'lim berib, tajvid o'rgatganlarida og'izni qanday ishlatishni ham o'rgatar ekanlar. Bu Shahobiddin qori buvada ham bo'lgan ekan. Shahobiddin qori buvaning ta'limlarini O'rta Osiyoga yoygan shu kishi desek mubolag'a bo'lmaydi. O'rta Osiyoga yoyilishida Muhammad Mubin qori buvaning xizmatlari katta bo'lgan. Bu kishi masalan g'unna,
qoidasini o'rgatyapsalar, talabani barmog'idan ushlab turar ekanlar. Masalan, innahu mimma deyekanda, innahu mimma deb ketmasin deb barmog'idan ushlab, men barmog'imni qo'yib yorganimda keyin harakatni aytib, g'unnani tamomlab o'tishga odatlanasan deb mana shu tarzda ta'lim berganlar. Kechalari juda kam uxlar ekanlar. Ko'proq tilovat bilan band bo'lganlar. Hatto xonadonlaridagi farzandlari, kelinlari aytadilarki, uxlayotganda ham takror qilar ekanlar. Goho takror qilib-qilib charchab uxlasalar, uyquda ham Qur'on o'qir ekanlarda va o'qigan Qur'onlarini turib eslay olar ekanlar. Men hozir An'om surasini o'qidim degan holatda eslay olar ekanlar. Ustozimiz Badriddin Qoraka, mana shu Muhammad Mubin Qorakani eng ko'zga ko'ringan shogirdlaridan edilar. Juda ustozlari haqida ko'p ulug' gaplarni hikoya qilib berardilar. Muhammad Mubin Qoribuvaning xizmatlaridan biri u kishi mana shogirdlarini eng ko'zga ko'ringanlardan Abduqodir Qoridomlar Tojikistondan. U kishi bilan biz ko'rishganimizda aytdilarki, Abduqodir Qoridomlar kelganlarida Abduqodir Qoridomlarga aytgan ekan, Alloh nasib qilsa, ko'p mehnat qilyapsan, Qur'on o'qiyapman deb. Xudo xolasa shogirdlaring mingdan o'tadi degan ekan. Abduxoliq qoraka o'zlari aytdilarki, hozir shogirdlarim mingdan o'tdi deydilar. Nafaqat Tojikistonda, balki Kavkaz yurtlarida ham bizning shogirdlarimiz Qur'ondan ta'lim beryapti. Hammasi mana shu ustozlarimizning mehnatlari, duolari samarasi deydilar. Muhammad Mubin Qoridomlar Mir Arab madrasasida ham Qur'ondan dars berganlar va o'zlari ham o'qiganlar. 1948-51 yillarda Mir Arab madrasasida Qur'ondan dars berganlar va o'zlari ham yerda, demak, ta'lim, tahsili ilm qilganlar. U kishining hayotlari so'ngida shogirdlari va muxlislari tarafidan ayrim qiroatlari yozib olingan va ba'zi bir marosimlarda o'qigan qiroatlari, xatmi Qur'onda qilgan qiroatlari ham yozib olingan. Biz ulardan hozir ba'zi bir namunalarni bu yerda berdik. Alloh nasib qilsa, keyingi sonlarda boshqa qiroatlarini ham taqdim qilamiz. Ulug' ustoz Muhammad Mubin Qori Aminjon Mahdum o'g'li qamariy hisobda 67, shamsiy hisobda 65 yil umr ko'rib, Hijriy 1399 yil 4-chi Zulhijja, Melodiy 1979 yil 10 mart yakshanba oqshomida foniy dunyoni tark etganlar. Aminjon Mahdum podshaning o'g'illari bu Muhammad Mubin Qoridomlar bo'lsa, Ro'zi Mahdum domlamizning o'g'illari Abdulboqiy Qoraka, ikkalalari Qur'on ta'limida o'z davrlarida eng yetuk kishilar bo'lganlar. Abdulboqiy Qoridodan hayotlarining so'ngiga yaqin bir tush ko'rganlarini hikoya qilgandilar. Tushlarida u kishi vafotlardan sal oldin ko'rganlar. Aytadilarki, tush ko'rdim, ikkita minbar qo'yilibdi. Biri ikkinchisidan ancha baland joylashgan. Ikkinchisi pastroqda va sal kichikroq. Katta minbar Mubin Qoriniki, kichigi Abdulboqiy Qoriniki deyishyapti. Tursam tushim ekan deganlar. Bu ham tushlar bashoratdan deyiladi, bashoratlardan. Umid qilamiz Alloh subhanahu va taolo qori buvalarimizga ana o'sha maqomlarini ziyodasi bilan ato qilsin, oxiratlarini obod aylasin. Navbatdagi qorakamiz Rahmatulloh Qoraka, Qosimjon o'g'li, yuqorida zikr qilingan Ne'matulloh Qorakaning ukalari. Rahmatulloh Qori Qosimjon o'g'li 1917 yil Hijriy 1335 yil Rajab oyida Andijon shahrida tavallud topganlar. Rahmatulloh Qoraka 12 yoshida akasi Ne'matulloh Qorakadan Qur'on o'qishni, ta'lim olishni boshlaydi. Keyin alg'ov-dalg'ov zamonlar bo'lib, biroz ta'lim davom etmay qoladi va Komil Qoraka huzurida ham Qur'ondan ta'lim oladi. Ne'matulloh Qoraka bilan Rahmatulloh Qoraka ikkalasi har yili uyda xatm qilishar ekan. Ne'matulloh Qoraka tepadan 25 borani o'qib kelar ekanda, pastdagi 5 borani ukasiga berar ekan. Bir yili aytibdiki, uka, endi gap mundoq. O'qsang, odamga o'xshab hammasini o'zing o't. Bo'lmasam 25 borani o'qigan o'zim qolgan 5 borani ham o'qib qo'yaraman deb, 5 borani bermasdan o'zi tugatib qo'ygan ekan. Shunda Rahmatulloh Qorakaga bu qattiq ta'sir qilib, bo'lmasam endi men Qur'onni o'zim tugatmasam bo'lmaydi deb,
camidagi hujralardan birida Kamil Qorakanni qo'lida Qur'onni 9 oyda qolgan 25 parasini yodlab tugatgan ekanlar. Shogirdlari hikoya qilib beradi, onalari hikoya qilib aytib bergan ekanlar. O'sha uzlatga kirib o'qiyotgan paytida shundoq berilgan ekanki Qur'onga. Ovqatni olib kelib derzani oldiga qo'yib qo'yishsa sovib ketar ekan. Hali qiroatdan uzilib ovqatga qarashdan qochib, qiroatdan vaqtini qizg'anib, ovqat sovib muzlab ketar ekan, "Hey, ovqatingni ichib ol" deb zo'rg'a ovqatini ichirib qo'yishar ekan. Kechalari uxlab qolmay deb qishti kunida ham hujraning eshigini ozgina ochib qo'yib, kechalar bilan takror qilib, mana shunday mehnat bilan 9 oyda Qur'onni to'liq xatm qilganlar va u kishi ham o'z davrlarida Qur'oni Karim nurini qalblarga taratishda juda yaxshi xizmat qilganlar. Rahmatulloh Qoraka, Shahobiddin Qoraka bilan birga 1967-yil Karachida bo'lgan qorlar ko'rigida ishtirok etib qaytgan va bu bilan u kishi demak butun dunyo miqyosida qorlar qatorida o'rin olganlar. Rahmatulloh Qori milodiy 1981-yil hijriy 1401 sanada Zulqada oyida olamdan o'tganlar. Alloh u kishini rahmatiga olsin. Navbatdagi qori buvamiz Ibrohimjon Qori aka bo'ladilar. U kishi ham Qur'on xizmatida bo'lganlar. U kishi asli musulmon bo'lmagan, ya'ni Farg'onalik yahudiy oilada dunyoga kelganlar. Aslida ismlari ajnabiycha bo'lgan. Tavalludlari 1931-yil, hijriy 1349-50-yillarga to'g'ri keladi. Farg'onada dunyoga kelganlar. O'sha paytlarda 43-yillarda masjidlar ochilib, masjidlarga mo'min musulmonlar farzandlari bilan kela boshlaganda haligi bolalarni ko'rib havas qilgan ekan. O'zi hali musulmon farzand emas. Men musulmon farzand emasman, musulmon bolasi bo'lganimda men ham mana shunday hayitni bayram qilardim degan havasni ko'ngillaridan o'tkizgan ekan va mana shu havas rivojlanib borib 16 yoshida musulmon bo'lganlar. 16 yoshida musulmon bo'lib Marg'ulondagi Sobirjon Qoraka, Quvadagi Amir Maqsum va Toshkentdagi yana bir oxund domlada ham Qur'ondan boshqa ilmlardan ta'lim olganlar. U kishi fors tilida, fors adabiyotlarini o'rganganlar, Qur'onni to'liq yodlamagan bo'lsalar ham ko'p qismini yodlaganlar va muhimi tajvid bilan qiroat qiladigan qori bo'lib yetishganlar. Qur'onni o'rganish, dinni o'rganish bilan birga Qur'onni ta'lim berish, kishilarga dini diyonatni o'rgatish borasida juda katta jonbozlik ko'rsatganlari uchun xalq orasida Ibrohimjon Qoraka degan nom bilan tanilganlar. U kishining qiroatlaridan ham bu yerda namuna bor. Bu kishi 2004-yil 1425 hijriy sanada Marg'ulonda vafot etdilar. Alloh subhanahu va taolo rahmatiga olsin. Bu termi qiroatlarining ichida Abdulmalik Qori buvamizning ham qiroatlari bor. U kishi haqida oldingi diskimizda batafsil to'xtalib gapirganmiz. Bu yerda to'xtalib o'tirmaymiz. U kishining bu yerda termi qiroatlari, ya'ni bir joylarda marosimlarda qilgan qiroatlardan namunalar qo'yilgan. Saylanmadagi so'nggi qiroatlar sohibi qiblagohimiz Yahyoxon Qori Voqibulloh o'g'li bo'ladilar. Yahyoxon Qoraka 1352-yil milodiy 1933 sanada Andijon shahrida ilm ma'rifatli oilada tavallud topganlar. Qiblagohlari Voqibulloh domla Nabi Qoraka degan kishining shogirdlari bo'lgan va ovozlari nihoyatda qo'ng'iroqligi, yoqimliligi bilan nom chiqarganlar. Farzandlarini o'zlari o'qitib qori qilganlar. O'sha qatag'on yillarida ham farzandlari amakimiz Karomatulloh Qori Yahyoxon Qorilarni o'zlari o'qitib qori qilganlar va nihoyatda qattiq mehnat qilganlar. Yahyoxon Qoridada 1954-55 yillarda Buxorodagi Mir Arab madrasasida ham ta'lim olganlar. U kishi uyda onalarida va bobolari Abdulmajid Qozi domlada ayrim diniy fiqhiy ilmlardan tahsil olganlar. Yahyoxon Qoridada muntazam xatm qilib, doimo Qur'on o'qib turardilar va ayrim kishilarga Qur'ondan ta'lim berishga ham ulgurganlar. Jumladan Abdusamih Qori, Ishonxon Qori degan dalamizning shogirdlari bo'lar edi. U kishini ham ta'limlari o'zlariga xos va o'tgan oldingi maktabning davomi vakili sifatida
o'ziga yarasha Qur'onga xizmat bo'lgan. Yahyoxon qori rahmatullohi alayh 1978-1980 yillarda Andijondagi Devonavoy masjidida imom noibi bo'lib xizmat qilganlar. 1983-yildan Andijondagi ikkinchi bir yirik masjid Uyg'ur masjidiga noib bo'lib o'tib, 1984-yildan umrlarini oxirlarigacha masjidda imom xatiblik vazifasini qilganlar. Yahyoxon qori buvamiz mumtoz adabiyotga ham ishtiyoqmand, bu borada bilimdon kishilardan bo'lganlar va o'zlari ham qalam tebratib turganlar. Go'zal axloqlari, xush muomalalari, kamtarinlik, samimiyliklari bilan el ichida hurmatga sazovor bo'lganlar. U kishi farzandlariga ham o'zlari ta'lim berganlar va 1989-yili saxr, ya'ni qandli diabet kasalligini davolash maqsadida Xorazmga borib, u yerdagi muolajalar aks natija berib, Ramazon hayiti kuni Andijondagi uylarida vafot etganlar. Qiblagohimiz rahmatullohi alayhi o'sha oxirgi manzil, oxirgi soatlarida bizni o'zim eslayman. Uyda bemorlik nihoyatda og'ir holatga keldi. Keyin shifoxonaga tez yordam mashinasida olib ketilyapti. Birovni tanimaydi, birovga qaramaydi, lekin faqat Qur'on o'qib ketganlar. Shu tobanisiga borguncha faqat baralla Qur'on o'qib, nihoyatda go'zal tarzda tilovat qilib ketganlar. Shunda opadadam Habibulloh hojidaga bu kishi shunaqa faqat Qur'on o'qiyapti. Bu nima holat deganda, demak, u kishini umrlari tugab qopti, muhtazar holat bu deganlar. Qiblagohimiz rahmatullohi alayhining Qur'onga muhabbatlari, ahli Qur'onlarga muhabbatlari o'zgacha edi. Bu yerda mana ustozimiz Yahyoxon qardadamiz o'tiribdilar. Bu kishi bizni qiblagohni o'sha Xorazmda betob bo'lib turgan kezlarida borib, ular bilan ko'rishib, ular bilan tanishganlar va biz qardadamizni ko'rganda ismlari ham nomdosh, o'sha qiblagohimizni eslab qalbimiz bir o'zgacha holat his tuyg'ular bo'ladi. Ilohim qardadamiz uzoq yillar bizga duogo'ylikda bardavom bo'lsinlar. Alloh subhanahu va taolo bu taqdim qilinayotgan qiroatlarni el yurt uchun manfaatini ziyoda qilsin. Kelgusi ishlarimizda o'zi yor madadkor bo'lsin. Men fursatdan foydalanib bu yerda tashrif buyurgan barcha qori ustozlarimizga tashakkurimizni izhor qilamiz va Abdulhakim Qorakam ham ishtirok etishlari kerak edi. Qorakam o'zlari bilan bamaslahat ish qilayotgan edik. Qorakamni zarur safarlar chiqib qolib, ishtirok eta olmadilar. Hammalaringizga salomimizni yetkazishimizni aytdilar. Hammalaringizga tashakkur. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Rahmat qoraka, Alloh taolo sizni Qur'oni Karim xizmatida sobit qadam bo'lishingizni nasib etsin. Ushbu yangi tuhfa esa barchamizga yana bir karra muborak bo'lsin. Azizlar, yuqorida aytib o'tilganidek, bugungi anjuman barchamizga Ramazoni sharif shukuhini eslatmoqda. Keling, davramizga yanada fayz bag'ishlash uchun qorilarimiz ijrosida nashidalar tinglasak. Marhamat qorakalar. Qur'anuna nurun yudi'u tariqana Qur'anuna ya qawma masdaru izzina Qur'anuna fahuwa al-asasu limajdina Qur'anuna wa huwa as-sabilu linasrina Qur'anuna An-nuru fi aydina Wa rabbuna yahmina Qur'anuna yahdina لساحه الايمان النور في ايدينا وربنا يحمينا قراننا يهدينا لساحه الايمان قراننا نور يضيء طريقنا قراننا يا قوم مصدر عزنا قراننا فهو الاساس لمجدنا قراننا
قرآننا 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 وهو السبيل لنصرنا قرآننا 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 هيا اهتفوا يا إخوتي واستيقظي يا أمتي هيا أعيدي بسمتي كسابق الأزمان هيا اهتفوا يا إخوتي واستيقظي يا بسمتي هيا أعيدي بسمتي كسابق الأزمان قرآننا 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 نور يضيء طريقنا قرآننا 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 يا قوم مصدر عزنا قرآننا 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 فهو الأساس لمجدنا قرآننا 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 وهو السبيل لنصرنا قرآننا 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 هيا ارفعوا القرآن وواجهوا العدوان وحرروا الإنسان من قبضة الشيطان هيا ارفعوا القرآن وواجهوا العدوان وحرروا الإنسان من قبضة الشيطان قرآننا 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 نور يضيء طريقنا قرآننا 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 يا قوم مصدر عزنا قرآننا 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 فهو الأساس لمجدنا قرآننا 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 وهو السبيل لنصرنا قرآننا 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 النور في أيدينا وربنا يحمينا قرآننا يهدينا لساحة الإيمان النور في أيدينا وربنا يحمينا قرآننا يهدينا لساحة الإيمان النور في أيدينا وربنا يحمينا قرآننا يهدينا لساحة الإيمان Odam o'g'li gar o'zingga ikki jahon dorul amon bo'lsin desang Qur'on o'qi. Tirik joning nafas olgan har bir zamon nurli zamon bo'lsin desang Qur'on o'qi. Odam o'g'li gar o'zingga ikki jahon dorul amon bo'lsin desang Qur'on o'qi. Tirik joning nafas olgan har bir zamon Nurli zamon bo'lsin desang Qur'on o'qi. Qur'on nurdir zaminingni yoritgaydir. Rahmat shifo dardlaringni aritgaydir. Robbim Alloh o'zin go'zal tanitgaydir. Xulqim Qur'on bo'lsin desang Qur'on o'qi. Xulqim Qur'on bo'lsin desang Qur'on o'qi. Ilk risolat titroqlari Qur'on edi. Sahobalar tutmoqlari Qur'on edi.
Rasulullah axloqlari Qur'on edi. Xulqim Qur'on bo'lsin desang Qur'on o'qi. Xulqim Qur'on bo'lsin desang Qur'on o'qi. Kimki Qur'on o'quvchidir azob bo'lmas. Yana Qur'on o'rgatganga hisob bo'lmas. Ma'no birla zotga parda hijob bo'lmas. Vasli ayon bo'lsin desang Qur'on o'qi. Vasli ayon bo'lsin desang Qur'on o'qi. Qiyomat kun jonlar qattiq titraganda iymonsizlar najot topmay qaqshaganda iymon ahli qo'rg'on ichra yashnaganda tegram qo'rg'on bo'lsin desang Qur'on o'qi. Tegram qo'rg'on bo'lsin desang Qur'on o'qi. Ey olamga ko'ngli ochiq manzurlarim dardu g'ami rahmatlarga orzularim dunyo obod ham oxirat manzillarim Ravhu rayhon bo'lsin desang Qur'on o'qi. Dunyo obod ham oxirat manzillarim. Ravhu rayhon bo'lsin desang Qur'on o'qi. Dunyo obod ham oxirat manzillarim. Ravhu rayhon bo'lsin desang Qur'on o'qi. Tashakkur qorakala. Alloh taolo doimo sizlarga shunday fazl futuhlar ato etsin. Tartil muhtaram mehmonlar, aziz do'stlar, endi navbat Ramazon oyida o'tkazilgan tanlov va musobaqalarning qisqacha sharhi hamda ularning sarhisobiga Ramazon sharif oyida jome masjidlarimizdagi taroveh namozlarida tajvid va tartil bilan xatmi Qur'on o'qigan, xatmi Qur'on tanlovida eng ko'p ovoz olgan hamda Qur'onga eng yaxshi xizmat qilgan qorilarimizni e'lon qilish hamda ularni taqdirlash uchun davraga yana bir bor Hasanxon qori akani taklif qilamiz. Marhamat qilib, ushbu tanlovni tashkil qilishdan ko'zlangan maqsadlar, bu tanlovning samarasi haqida so'zlab bersangiz, shundan so'ng tanlov g'oliblariga esdalik sovg'alari hamda faxriy yorliqlarni topshiramiz. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alloh subhanahu va taoloning marhamati bu yil Ramazon oyida Qur'onimiz saytining Qur'onimiz kanali ochildi. U kanalda Qur'oni Karimga doir savol-javob musobaqasi o'tkazildi. Asosan savollar Qur'oni Karimdan bo'ldi, lekin bizni mamnun qilgan holat shu bo'ldiki, biz savollarga o'quvchilar bunchalik tez va bunchalik aniq javob berishini to'g'risi uncha kutmagan edik. Savollarni javobi uzoqqa bormadi. Har kungi savollar juda tezdan javobi taqdim qilindi. Va savol-javobning xususiyati shundaki, bu savol-javobda mana shu javob qidirib o'quvchilar kitob o'qiydi. Mana shu bilan ilm hosil bo'ladi va bir kishi topgan o'sha to'g'ri javob hammaga taqdim qilinib, ilmga ilm qo'shiladi. Bu yilgi o'sha Qur'onimiz kanalidagi savol-javob, Qur'oni Karimga doir savol-javoblar ruknining g'oliblarini hozir men e'lon qilaman. Ular chiqib o'zlariga atalgan sovg'alarini qabul qilib olsalar mamnuniyat bilan ularga sovg'a berish uchun ustoz Abdulloh domlamizni taklif qilardik. U kishi g'oliblarimizga sovg'alarini topshiradilar. س
Savol javob ruknidagi eng ko'p ball qo'lga kiritib, g'oliblikni, birinchi o'rinni egallagan qatnashuvchimiz Isamuddinov Xurshidbek. Ikkinchi o'rin, rahmat. Rahmat, tashakkur. Alloh bundan keyingi ishlaringizda ham Alloh muvaffaqiyatlar bersin, ilmlaringizni ziyoda qilsin. Ikkinchi o'rin sohibi Umarali G'afforov hamda Doston Mustafoyevlar. Sizdan chiqaring. Uchinchi o'rin sohibi Maryamxon ismli qatnashchimiz ekan, u kishini vakillari kelgan bo'lishlari kerak, marhamat qilib qabul qilib oladilar. Rahmat, rahmat. Rahmat domla, Alloh salomat qilsin. Xatmi Qur'onga, tarovihda xatmi Qur'onda Qur'onni o'qib berish musulmon olamida qadimdan alohida e'tiborga sazovor bo'lgan ekan. Muhammad ibn Jazari rahmatullohi alayhi qiroat ilmida tengi yo'q olim. U kishi o'zlarining ilk bor to'liq xatmga o'tgan yoshlarini alohida eslaydilar. Men 13 yoshda xatmga o'tib berdim deganlar. Bizning Andijon Qur'on madrasasida ham mana shu narsa alohida e'tiborga olinardi. Qori ekanmi? Desa, ha, qori ekan. Xatmga o'tgan ekanmi? Xatmga o'tmasa hofiz Qur'on hisoblanmasdi. To'liq xatmga o'tgan kishigina, demak, to'liq hofiz Qur'on hisoblangan. Qorbuvalarimiz hikoya qilib beradilar. Hivada, hali yuqorida zikr qilindi, Hivada ichon qalada Qur'on musobaqasi xatmda bo'lar ekan. Ya'ni qorlar xatmga o'tib berar ekan, ustozlar tekshirib, eng yaxshi xatmga o'tgan qori g'olib deb topilar ekan. O'sha qorilarning so'nggi vakili bilan qordadalarimiz suhbatlashganlar. Mirza Niyoz qordomla edi, adashmasam ismlari shundaymi? Mirza Niyoz qordomla bilan suhbatlashganlar. U kishi o'sha Hiva xonining sovg'asiga sazovor bo'lgan xatmi Qur'onda g'oliblikni qo'lga kiritib, birinchi o'rinni olgan qorilarning so'nggi vakili hisoblanadilar. Shuning uchun biz ham bu yil xatmi Qur'onda o'tgan qorilarimiz o'rtasida bir ko'rik qilishni ma'qul topdik. Qur'on musobaqalari bo'lyapti, alhamdulillah. Lekin bu Qur'on musobaqasida ba'zi bir oyatlarni o'qiydi qori, shu bilan uning bahosi belgilanadi. Endi xatmi Qur'onga o'tgan qorilarimizni o'rtasida qanday musobaqa qilsak bo'ladi degan savolga bu yilga o'zimizda bor imkoniyatdan kelib chiqib, mana shu Qur'onus kanalida qorilarimizning tilovatlaridan namunalarni berishni va mana shu qiroatlarni baholash imkoniyatini har bir qiroat ostida qo'yib borishni ma'qul topdik. Buni topguncha ancha-muncha mehnat qilindi. Davronbek ukamiz, Olimxon ukalarimiz yaxshi harakat qilib Telegram ijtimoiy tarmoqida qiroatni, ma'lumotni baholash tizimini o'rganishib, buni uddalagan bo'ldilar va mana shu asosda qorilarimizning qiroatlariga ko'pchilik o'z ovozini berdi. Bu ko'rik ko'pchilik tomonidan, xususan ahli Qur'onlarimiz tomonidan juda yaxshi qabul qilindi. Sababi qorilarimiz o'zlari aytishdi, biz o'zimizni, demak, maslakdoshlarimiz, yelkadosh qorilarimizni ko'pini bilmas ekanmiz. Ularning qiroatlari qanday ekanidan bexabar ekanmiz. Juda yaxshi bo'ldi bir-birimizning faoliyatimiz. Qiroatdagi kim qancha mehnat qilyapti, qanday o'qiyapti, mana shu narsalardan xabardor bo'ldik deyishdi. Shu bilan birga Qur'onga muxlis kishilar ham doim qayerga borsak, minnatdorchiliklarini bildirdilarki, biz yurtimizdagi qorilarni bir guldastasi bo'ldi bu. Alhamdulillah, O'zbekiston bo'yicha ko'p viloyatlardan qorilar qatnashdi. Faqat Toshkentdan emas, Qoraqalpog'istondan, Xorazmdan, Andijondan, Namangan, Qo'qondan, hamma joydan qorilarning qiroatlarini jamlangan bo'ldi. Jami 32 ta qorimizning qiroati kanalga qo'yilib, muxlislar tomonidan baholandi. Hozir boshqa qorilarimizga ham faxriy yorliqlar tayyorlangan. Avval qorilarimizga faxriy yorliqlar tarqatib olinsa, qorilarimizning nomlarini, faxriy yorliqni olib birma-bir xayrli odamlarimiz e'lon qiladilar. O'zlari bo'lsalar o'zlari, bo'lmasa vakillari chiqib faxriy yorliqni qabul qilsalar, undan so'ng
Hatmi Kur'an körüge iki yönelişe. Avaz, muhlislerinin avazı bilen orun algen karlarımız ve hizmet görsetken karlar yönelişi boyunca orun algen karlarımızın galiplerini Nadim Bey Damla ilan kıladılar. Ubeydullah Qari Abidjan oğlu. Merhabat, bu sen vakilleri kabul kılasınlar. Said Rahman Qari Egenberdi oğlu. Akmal Qori Said Olimxon o'g'li. Bormilar? Nasibulloh Qori Sayfiddin o'g'li. Muhammadiy Qori G'ufronxon o'g'li. Muhammad Ayub Qori Akmalxon o'g'li. Keyingilari Rustam Qori Rahimjon o'g'li. O'g'li. Ismoilxon Qori Abdulkarim o'g'li. Hasanxon Qori Nabiy o'g'li. Karomatdin Qori Najmiddin o'g'li. Husanxon Qori. Muhammad Ibrohim Qori Karimov. Keyingilari Abdul Basir Qori Rustam o'g'li. Rahmatulloh Qori Nosirjon o'g'li. Muhammad Hoji Mirzo Saydaliyev. Shamsiddin Qori Ibrohim o'g'li. Ma'rufxon Qori Umarxon o'g'li. Biloluddin Qori Rahmatulloh o'g'li. Avazbek Qori Akbarali o'g'li. Zokirjon Qori Muhammad Qodir o'g'li.
Husan qori Haydar Qulov. Muhammad Jalol qori Murodjon o'g'li. Ixtiyor qori Baxtiyor o'g'li. Kamoliddin qori Komiljon o'g'li. Zulfiqor qori Otaboy o'g'li. Tanlovda ishtirok etgan qorilar ikki yo'nalishda baholandi va g'oliblar aniqlandi. Birinchi yo'nalish kanal a'zolarining baholashlari bo'yicha bo'lib, unda quyidagi qorilar g'olib bo'lishdi. Qorilarimizga sovg'alarimizni Uzoqjon Qorakadan iltimos qilamiz, taqdim etishlarini. Birinchi o'rin 10385 ball bilan Aminov Muhammad Loyiq qori Abduvohidovich. İkinci oran 6284 bal bilan Ganiyev Azizbek qori To'xtasin o'g'li. Uchinchi o'rin 4524 ball bilan Qobilov Ahmad qori Rizo o'g'li. Ikkinchi yo'nalish esa xizmat ko'rsatgan qorilar yo'nalishi bo'lib, unda quyidagi qorilar g'olib bo'lishdi. Qorilarimizga sovrinlarni taqdim etishni Yahyo Qo'ng'irakadan iltimos qilamiz. Birinchi o'rin Abdulbosit qori Qobilov. İkinci oran Alimov Ahmet Khan qari Usman Khan oğlu. Üçüncü oran Ahrarbek qari Yolchiyev. Ahrorbek qorini men bir tanishtirib qo'ymoqchiman. Ahrorbek qori o'zi go'dayligidan ko'zlari ojiz. Mana shu ojizligiga qaramasdan Qur'oni Karimni to'liq yod olib, bir o'zlari masjidda xatimga o'tyaptilar. Shuning uchun bu kishini mana shu xizmat ko'rsatgan qorilar qatorida taqdirlashni lozim deb topdik. Ajabmi, bu ko'pchilikka namuna bo'ladi inshaalloh. Hozir nak bo'ladi. Rahmat. Muhtaram qorilarimizga yana bir e'lonimiz bor. Hozir mana shu faxriy yorliqni olgan, sovrinni olgan hamma qorilarimizga tashqarida yana ozgina sovg'a qo'shimchamiz bor. Uni bu yerga olib kelmadik kattaligidan. O'shuning uchun yo'ldan avolasizlar, chiqqanda ketib qolmanglar. Ularni ustozlarimizga ham albatta u sovg'adan beramiz. Endi ustozlarga sovg'alarni topshirsak.
söz var, söz var. Muhtaram ahli Qur'onlar, barchangizga mukofotlar muborak bo'lsin. Bu dunyoda Qur'onga xizmat bilan sharaflantirgan Alloh taolo sizlarni oxiratda qorilar uchun va'da qilgan ne'matlariga burkasin. Endi anjumanimiz mehmonlari, tanlov ishtirokchilaridan iltimos qilamiz, ushbu hayajonli damlarda bugungi anjuman haqidagi fikr mulohazalaringizni barcha bilan baham ko'rsangiz. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم أنجمن قطنشلاري محترم قارلارمز مهمانلار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Biz endi gapiradigan gapimiz sizlarga ma'lumot tariqasida. Tarixiy gaplar bizdan keyin gapiradigan odam bo'lmaydi, chunki o'shaning ishtirokchisi bo'lmagan. Qorilarni raisi Halil al-Husari u kishini o'ylarida bu yoqqa kelganlarida, yo'llarida hamroh bo'lib Abdulbosit Abdusamatni uyida, masjidda u kishi bilan ham suhbat, ham ko'pincha birga bo'lish bizga nasib qilgan. Undan tashqari hozir zikrlari bo'lgan qorilar bilan ko'rishganmiz, Yahyo qori. Mana aytadigan nuqtam 1980-yilda Hijriy asrning 15-asrini boshlanish munosabati bilan konferensiya anjuman bo'ldi. Shunga qorilarni o'sha paytdagi ma'lum va mashhur qorilarni tilovatlaridan namuna tariqasida plastinka qilib, shuni chet eldan keladigan odamlarga tarqatish reja qilindi. Ehtimol o'sha paytda bu propaganda uchun ham bo'lgan bo'lishi mumkin. Yahyo Qorakam shuning ichida borlar. Alloh rahmat qilsin, Abdumalik Qorakam mana hozir Hasanxon zikr qildilar. Ammo edilar u kishi. Xo'sh, yana dushanbadan agar faromish qilmayotgan bo'lsam, yana bir qorimizlar, Fozilxon Qora. Fozil Qora, Alloh rahmat qilsin. Qolat Qora aka. Ha, bormidilar? Shularni kino studiyaning oldida Grand Plastinka yozish idorasi bo'lardi. Oborib, bularni o'sha o'qishlarini ko'ruvdan o'tkazgandan keyin Ziyoviddin Qora aka boshliq u yerda shuni yozish boshlandi. Shularni hammasiga bosh qosh tashkil qilish, amalga oshirish mani bo'ynimdamidi? Endi shunaqa ishlarga ham duchor bo'lganmizda. Buni bu yerda ko'ruvdan o'tkazgandan keyin endi borib Moskvadan bunga ruxsat olib kelish. Hamma o'qigan, siz ham o'qigan oyatlaringizni ruschaga tarjima qilib, uni bu yerda tegiga pechat bostirib, xo'sh, ham arabcha nusxasini yoniga qo'yib, borib 10 kun o'sha Moskvada yotganman. Moskva gastinisasida. Buni nimaga gapiryapsan desangiz, o'sha paytdagi sharoitlar bilan hozirgi sharoitni o'rtasidagi farqni ko'ryapsizmi? Buni ham bir o'ylab qo'yadigan holatda. Endi Qur'oni Karimni ta'rifi, buni hukmi mo'min musulmon uchun qanaqa ekanligi to'g'risida bu yerda endi qoralar bilan o'tirib bahs qilmaymiz. Bahs deganda endi buni ham
noto'g'ri salbiy tushunish kerak emas. Mol bor joyda tijorat bor. Ilm bor joyda bahs bor. Busiz bo'lishi mumkin emas. Ya'ni molsiz tijorat bo'lmaydi, bahssiz ilm bo'lmaydi degan gap bu. Alloh subhanahu va taolo buni hujjat qilib Hazrat Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga mo'jiza qilib bergan. Endi mo'jizani ta'rifini amalda bilasizlar, ojiz qoldiruvchi shu o'zini rasullarini, nabiylarini, elchilarini qo'llab-quvvatlash uchun, chunki odamlarning tabiati, xarakteri ma'lum. O'sha odam alayhissalom paytda qanaqa bo'lgan bo'lsa, hozir ham shunaqa. Hali nafs masalasida. Bularni orqadan ergashtirish nihoyatda qiyinligini Alloh subhanahu va taolo bilgani uchun bularni qo'llab-quvvatlash uchun ta'yid ayyadahum bi mu'jizatihi. Shunaqa mo'jizalarni bergan. Misol tariqasida Musa alayhisalomni paytlarida sehr ilmi nihoyat rivojlangan edi. Hamma elali Fir'avnning oldida bo'lgan voqealar. Shulardan g'olib keladigan mo'jizani Xudoy taolo Musa alayhisalomga berdi. Faqat misol keltiramiz xolos, ikkita uchta. Iso alayhissalomning paytlarida tabobat nihoyat rivojlangan edi. U kishiga shu ilmdan hattoki o'luvni tiriltirishgacha bo'lgan mo'jizani berdi. Hazrati Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning paytlarida kalom, she'r, notiqlik mana shu narsa bu arablarda juda rivojlangan edi. Ha, hali maqomotlar, ashoril arab, divonil adab. Ana shularga ummi savodi yo'q o'zini bandasi Muhammad sallallohu alayhi vasallamga Qur'onni berdi. Hammasini ojiz qoldirdi. To'g'ri, boshqa mo'jizalar bor, mana oy ikkiga bo'lingan. Kishini qo'llaridan yilgan taom to hamma ochlar to'ymaguncha tugamasiydi va lekin haligilarga solishtirganda Musa alayhissalom, Iso alayhissalom va boshqalarga payg'ambarimizning eng asosiy mo'jizalari Qur'oni Karim. Shuni inna nahnu nazzalna zikra va inna ilayhi lahu lahafizun. Biz o'zimiz muhofaza qilamiz, qanaqa muhofaza qiladi? Albatta uni aytgan ishi kun fayakun bo'ladi, lekin mana shu qorilar bilan, mana shu ilm ahli bilan, sababiyat olami bu. Shular bilan muhofaza qiladi qiyomatgacha. O'zgarmaydi. Shuning uchun bu qori, hofiz juda katta maqom. Endi shularning ichida mana bu yerda g'olib bo'lib mana muhtaram eng katta ustoz qorakalarni qo'llaridagi mukofot olishlik bu juda ham katta maqom. Hammalaringizga g'oliblarga ham, qolganlarga ham muborak bo'lsin. Mana shunaqangi uchrashuvlarimiz davomli bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Navbatdagi so'z navbati mehmonlarimizdan Toshkent viloyati Hasanboy ota jome masjidi imom xatibi Yahyoxon Qoridadaga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem encümen katnaşçıları, rehberler, ustazlar, bağlı prezentlerimiz. Bana bugünkü encümenli mazmuni, mahiyeti hammamizga ma'lum bo'ldi. Bu yaxshi majlis, yaxshi foydalik yig'in bo'ldi. Qur'onni
yaxshi o'qigan qorilarimizga mana mukofotlar topshirildi. Bularni qadrladi, hurmat qildi. Shunga alhamdulillah yetib kelganimizga ming bor shukr. Mana hozir ustoz Abdullajon akamiz aytdi. O'sha qorilarni plastinkaga yozishdan maqsad Afg'onistondan bir qori kelgan. Habizulloh Amin degan. Rakatda xatm qilgan. Biz Imom Buxoriyda 76 yili 12 kunlik xatma qilib kelganimizda Abdulaziz Qarakam bilan bir xonadonda xatmi Qur'ondan keyin xonadonda xatmi qilardik. Borsam Qarakam yo'q. So'rasam Ziyoviddin Qarakam bilan mashinasi kelib Mirzo Abdullaga rakatga olib ketdi. Afg'ondan qori kelar ekan, afg'on qori shunga somiy bo'lasiz deb olib ketdi dedi. Men aytdim, Afg'onistondan kelgan qori bo'lsa ko'raylik endi deb bordik. Borsak Qarakam bechora shu paytlarda 75-80larda bor. Shu shunday qotib turibdi. Abdug'on akam bor, shayx. Ziyoviddin Qarakam bir tasbihdan keyin ketdi. Biz marhum Hoji Qarakamimiz 3-4 odam kirib keldik. Xutbani o'qishimiz kerak. Sayaqulini o'qiyotgan ekan. Xutbani o'qib farzni, ikki rakat sunnatni o'qib kirsak, val muhsanatini o'qib bo'pti. Men no'q, bu odam adashtirma ekan desam, belki o'qishi juda tez. Aliman Hakima G'afurur Rahimon ishtasi boshqasi yo'q, ketdi. Haliga aytgan Saloyiddin Qarakam bir so'kadi, bu qalaqiron bo'ldi, jaldiz odam edi. Tashqari chiqqandan keyin qori tushundingizmi ish dedi. Tushunganim tushundim. Abdulaziz Qarakamga Qaraka nima bo'ldi desam, Qur'on ichidan chiqib ketmay o'qidi ish qilib. Qur'on ichida yurdi, bo'laveradi. Ishlarni ham ko'rganmiz. Keyin bizni qorilarimizni o'sha plastinkasini Qarakam Ziyoviddin Qarakam qo'shib berib bergan. Bunga rosa katta in'om ehsonlar bo'ldi. Afg'onni yangi haliga bu yoqqa aylantirib bergan paytimiz ekan. Bu qoriga bir samolyot kiyim kechak mana bu kishi kuzatgan. Kuzatib bergan, ichida lenti ham ketdi avvalda. U qori o'qigan Qur'oni bilan bizning qorilarimizning o'qigan Qur'oni ketdi. Afg'onistondan juda zo'r qorini yubordik deb maqtansa maqtanadi bular. Qori o'zining qorisini ham, uning ham kim, o'ziniki ham bor. Habizullohni o'qigan Qur'oni ham bor, bizning qorilarimizniki ham bor, ketdi. Qarakam bir kuni gapirib, mashina bo'ldi, bizni qorimizni ko'rib urishibdi. Sen Qur'onni shunday o'qiysanmi? Biz chet davlatga yuborgan bo'lsak, o'sha yerdan bir birinchilikni olib, qarama qorilarni o'qishini. Qur'onni o'zi shuni o'qish kerak, sen o'sha yerga borib o'qib kelishing kerak ekan, debdi. Bir yildan keyin keldi. Bir o'g'lini olib kelib juma kuni Qur'on o'qib berib, shuni gapirib berdi. Mana shunaqa qilib boplagansan-a. Men u yoqqa borib gap eshitdim Qarakamga. Xullas Hasi imomda bir yil, 3 yil bitta Hasi imomda O'zbekiston bo'yicha bitta Hasi imomda xatm bo'ldi. Demak, Hasi imomda O'zbekistonda boshqa joyda bo'lmadimi? Demak, O'rta Osiyoda bo'lmadi. Yo'q. Bitta Hasi imomga Shamsiddinxon chopib yurib ruxsat oldi. Zo'rga. Ungacha Qarakam o'tib ketgandan keyingi. Qarakam bir vaqtida marhum padar otamizni Sadriddin Qarakam xatmaga o'tgan hashar xatmi bo'lgan Hasi imomda. Biz ham o'qiganmiz. Qarakam bor paytda Qarakam bu keyin Habizulloh men kelganda Qarakam vafot bo'lgandan keyin keldi. O'ris bosgandan keyin kelib yana bir jumada chiroyli qilib Hasi imomda Qur'on o'qib berib, "Manday Qur'on o'qish ham bor edi-yu, men o'qib bermabman." deb xalqida yaxshi Qur'on o'qir ekan, Qur'on o'qib ketdi. Shu bir masjidga xatmiga ruxsat bergan. Keyin ko'kchiga ruxsat berdi. Boshqalarda umuman xatmi yo'q. Chetdan qorilarni chaqirgan. Chetdan. Shu chaqirib bergan Shamsiddinxon davri xatmida rahmatulloh qori masjidni bekitib qo'ygan xatmi yo'q, keldi. Abdurashid qori biz 3 kishi xatmiga o'tyapmiz. Saudiya nimadan Misrdan qori kelibdi dedi. Ikki qori
mehrobga paydo bo'lib qoldi. O'qisin deb nima qilardik? Bir rupda o'qidi-da. Bir rupda o'qib bo'ldi dedi, xolos dedi, yonboshlab yotib oldi mehrobda. Endi biz bu bizni odamlarimizni odob axloqiga umuman to'g'ri kelmaydi bu. Bu juda bu noto'g'ri ish qildi bular. Endi yemaymiz, unda qilsam shamsizni qo'yavering dedi. Qo'yavering, yotaversin. Yonboshlab bir yoqqa, bir yoqqa ikkovi bir rupdan yarim pora Qur'on o'qidi bor yo'q. Shun bilan bir joyga yig'inga boruvdik kechasi. Men aytdim, taqsir dedim, bularni chaqirib bekor qilibsiz dedim. Anjon Namanganda shunday qorilar bor, bekinib yuribdi. Menga ayting, bir vagon olib kelaman ertaga. Bu qorilaringizni bir cho'qib oladi. E, shundoqmi deydi. Ya, qorilarimiz bor, bekinib yuribdi. Shularni shunchalik hurmat qilaylik. Menga aytaman, ertaga chaqirib kelaman, olib kelaman. Qoraki bo'ldi, shuni boshda maslahat qilmoqmiz. Buni kutadigan odam ham bo'lmadi. Ana, demoqchimizki, xatmi Qur'onga ruxsat yo'q edi. Bitta masjidga xatmi Qur'on olish uchun bir oy yurgan. Bitta masjid ochish uchun tatarni bilasizlar, zakunchi. Olmaliqda bitta masjid uchun ochish uchun bir tatar domla 8 yil qatnagan ekan. O'sha ko'rayi debni vaqtda 8 yilda odamlar qorda o'tirgan rasmlarni olib borib mana shu odamlarni ko'rdik, peshqadam qorilarni ko'rdik, ustozlarni ko'rdik. Xudoga shukr, bu zamonni endi qadrlash kerak. Sizlarning baxtingizlar endi kelyapti mana. Ob-havoni ko'rib turibsizlar. Xudo xolisa, Qur'on bu o'zi mo'jiza. Bu mo'jizasini ko'rsatadi. Menga Abdulaziz qora ekam aytardi. Bu yaxshi kunlar keladi. Biz ko'rmasak sizlar ko'rasizlar. Qur'onni hojatxonadan tashqari joyda doim o'qish kerak derdi. Doim o'qish kerak. As-sabaqu harfun, at-takroru alfun. Qur'on kimga nozil bo'ladi? Kimga nasib bo'ladi? Qur'onni Alloh taolo nozil qiladigan jasadni onaning qornida yaratib bo'lar ekan. O'shadan yaratilib tushilar ekan. Shu 76-chi yilda Imom Buxoriyga Marokashdan bir muftiy kelgan, Ziyoddin qariga olib borib, shu odam bir hadisni o'qib gapirib bizni yig'latgan. Shundan keyin muhabbatimiz yanada oshgan. Oltin, kumush, gavhar saqlaydigan zargar deydi. Yog'och oddiy yog'och sandiqda saqlamaydi, chunki uni birov urib ketadi. Buni saqlaydigan odamlar shunday seplarni qurganki, uni hech kim ocha olmaydi, hammasi pul bilan ochiladi. Ochib bo'lmaydi. Shunda u turadi. Alloh taolo qori bo'ladigan insonni jasadini ana shunday mukammal qilib yaratib, ki omonatni topshiradi, u turadi. U umrining oxirigacha turadi, Qur'onni saqlaydi. Saqlaydigan odamga nozil qiladi. Mana hozir Asanxon aytdi, qori ekamiz bitta o'g'lini o'qitolmasdan bunga to'g'ri kelmaydi, buni o'qitgin dedi, ikkinchisi zo'r qori bo'ldi dedi. Alloh hammasi ilohiy. Qori bo'lganlar shunday xursand bo'linglarki, Alloh taolo bizni azali qori qilib yaratgan ekan, hozir Qur'on qilib yaratgan ekan. Qorilarning jasadi chirimaydi. Qorilar shahid bo'ladi, qiyomat kuni besoroq jannatga kiradi. Hammamizni zurriyotlarimizdan ilohi amin. Sizlarga o'xshagan, hammaga ko'zgu bo'ladigan, hammaning rahmatiga, marhamatiga musharrab bo'ladigan hofizi Qur'onlarning chiqishini Alloh nasib etsin, dinimizga quvvat bersin, shariatimizga rivoj bersin. Robbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Bi rahmatika ya arhamar. Navbatdagi so'z navbati mehmonlarimizdan Qur'on ustozi Zohidjon domlaga. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين السلام عليكم أستاذlarımız قارlarımız قاردامlarımız mana bu qorbuvamni davomlarini azgina aytib o'tamiz mana Misrdan boshqa yoqdan qorlar chaqirildi 99-yil mana Ko'koldash madrasasi ochilib qaytadan Abduhakim qorakamiz o'sha yerga bosh bo'ldilar shu yili keyin maslahat bo'ldi keyin. Yuqoridan ham buyruq bo'ldi, bu muftiy Abdurashid qori akamiz taklif qildilar. Shu o'zimizni diyorimizdagi qorilarni shu masjidlarga taklif qilishlik masalasi ko'rildi.
Shunda o'sha yili keyin qora aka maslahat qilib, siz shu vazifani qila olasizmi? Shu Namangan, Andijon, Qo'qon, Vodiydayu asosiy qorilarimiz. Shularni hammasini bir ro'yxatini tuzib, chaqirib, masjidlarga taklif qilsak dedilar. Shu bilan shu mas'uliyatni men bo'ynimga oldim. Birinchi bo'lib Andijonga bordim. Endi o'zimiz qori bo'lgan ustozlarimiz, juda ko'pchilikni taniymiz. Marhum Nur Muhammad qori aka uylariga bordim. U vaqtda ustozlarimiz o'tib ketishgan. Ustozlarimizni jiyanlari u kishidan iltimos qilib tushuntirdim. Shunaqa hech qanaqa boshqa tekshiruv, boshqa ish narsa bo'lmaydi. Faqat shu boriladi, masjidlarga yo'llanma beriladi. Masjidlarda xatmi Qur'on qilib o'tib qaytasizlar degan bir ishonch bildirilib, keyin Nur Muhammad qori aka xo'p dedilar. Keyin mana bu ustozimiz ulug' qori akamiz Badriddin qori akaning uylariga borsak degan taklif qildim. Ya'ni Nur Muhammad qori akaning qaynog'alari. Keyin bordik, gaplashdik, o'tirdik. Mana Abdulbosit qorini aytdilar, meni bolam hozir yosh, hali endi qori bo'ldi. Lekin bu mana bu Yahyoxon qori birodarimiz o'g'illari Hasan Husan qori akalarni uyiga olib borsak, gaplashsak dedilar. Keyin birga bordik. Bu qori akalarimiz bilan ko'rishdik, gaplashdik. Shunaqa qilib mana shu narsani hosilasi mana hozir masjidlarimizga qorilarni yetib oshib qolyapti-da. Qo'ldan kelganicha Mag'rilonga bordik, Qo'qonga bordim, o'sha billa o'qigan ustozlarim bilan gaplashdim, Namanganga bordim. Mana hamma narsa mana hosilasini ko'rib, mana hozir xursand bo'lib, mana diyorimizdagi masjidlarda hammasida qori xatmi Qur'onlar bo'lib, mana bu dunyoga manzur bo'ladigan qorilarimiz, mana ustozlarimiz chiqishyapti. Bundan minnatdorimiz. Mana buni yuzaga kelib mana mana shunday ko'zga ko'rinib xalqimizga tanitishi mana bu sizlar bu hazratimizni bu markazlari shuni tashkil qilyaptilar ekan, el yurtimizga bildirib e'lon qilyaptilar ekan. Alloh hazratimizni Alloh marhub rahmat qilsin va bu ishlarni to qiyomatgacha davomli bir xayrli ishlardan bo'lishini Allohdan so'raymiz. Mana yana bitta kichkina dilimdan o'tib yurgan so'zim bor, bir o'zim o'y fikrim bor. Mana shu bizni o'zbek millatimizga men Qur'onni ko'p tafsirini o'qib, bekor qolganimda o'qib o'tirib, men o'zimni xayolimdan bir o'tgan narsa bor-da. Mana biz ajam xalqimiz. Lekin ajam xalqining ichida bizning millatimizchalik Qur'on singib ketgan millat yo'q. Buni bitta misoli mana shu o'zimizni hozir siz bilan biz talaffuz qilib yurgan so'zimizni juda ko'p, taqriban 30 undan ko'p foizi biz talaffuzga Qur'on so'zini ommaviy gapimizga kirib singib ketgan ekan. Hatto bir o'ylab mana sizlar ham o'zingizlar ham bir ko'rib chiqarsizlar, mana shu o'zbek tiliga singib ketgan Qur'on lafzlari Qur'onda juda ko'p ekan. Men har bir so'z kelganda o'ylagan, bu ham Qur'ondan olingan ekan, bu so'z ham Qur'on talaffuzi ekan deb o'zimga juda ta'sir qilgan yerini mana sizlar ham bir ko'rib, agar iloji bo'lsa yana bir shuni bir sahifalab ana qilasizlar. Alloh yanada millatimizni, butun Qur'on millatini, islom millatini Alloh aziz qilishligini Allohdan so'rab, aziz bo'lishligini, Qur'on bilan aziz bo'lishligini Allohdan so'rab, butun yurtimizga, butun yer yuzidagi musulmonlarning yurtini tinch, omon Qur'on bilan aziz bo'lishligini Allohdan so'rab duo qilamiz. Assalomu alaykum. Tashakkur domla. Alloh taolo Qur'on, ilm, din yo'lidagi xizmatlaringizni bardavom qilsin. Muhtaram azizlar, so'zimizni oxirida yana bir tashakkurimizni izhor qilmoqchiman. Mana shu so'nmas sadolar turkumini nashr qilishimizda xayrixoh bo'lib turgan mutasaddilar, bunga xizmat qilib bu yerda yelib yurgan barcha aziz birodarlarimiz, buni tayyorlashda xizmat ko'rsatgan ukalarimiz, Davronbek va boshqa xodimlar, hamma-hammalarga tashakkurlarimizni izhor qilamiz. Alloh ajrlarini ko'paytirib bersin, avlodlardan qorilar, solihlar ko'paysin. Yana bir tashakkurimiz izhor qilamiz qaytadan ustoz qordadalarimizga. Bu yerda mana Yahyo qordadamiz, Zohirjon qorakamlar, yosh avlod,
yangi o'sib kelayotgan qorilarimizni haqlariga duo qilishlari, biz yosh qorilar bu aziz ustozlarimizni qo'llaridan olib duolarga musharraf bo'lishimiz biz uchun albatta sharaf va bir umrlik inshaalloh esdalik bo'ladi. Bu yerda hozirgi kundagi eng yosh qori ukalarimiz o'n va mana Ubay qori va uning oshnalari ham bor. Bular uchun ham inshaalloh bu inshaalloh go'zal bir yodgorlik xotira bo'ladi. Bugun biz mana shunday bir xursandchilik damlarini o'tkazyapmiz, lekin ahli Qur'onlarimiz uchun bir ayrılık, ağır ayrılık bo'ldi. Kecha rahmatulloh qoraka, ustozimiz rahmatulloh qorakaning o'g'illari Kalimulloh qori yosh bo'lsalarda umrlari tugagan ekan, vafot etdilar kecha Ko'kchi masjidida shomdan oldin janoza namozi o'qilib, u kishini dafn qilgan edik. Kecha kechki payt yana bir xabar keldi. Andijondagi ustoz qorakalarimizdan biri, o'sha Mubinxon qori buvamizning jiyanlaridan Akifon qora og'amiz vafot etib qoldilar. Bugun soat 11 da u kishini janozalari o'qilib, dafn marosimlari o'tkazildi. Akifon qorakam haqlarida men 2 og'iz to'xtalmoqchiman. Akifon qorakam o'tgan galgi ustozimiz shayx hazratlari bilan u kishi boshchiligida o'tkazilgan Qur'on o'z saytining 10 yilligiga bag'ishlangan marosimda kelib bu yerda Andijon qori ustozlari vakili sifatida ishtirok etgan edilar. Hazratga muhabbatlari o'zgacha edi. Biz qachon borsak, albatta mana shu joyning faoliyati, nima yangilik bor, nima kitob chiqdi, nima disk chiqdi, bundan qiziqib so'rardilar va doimo duo qilib turardilar. Ana shunday bir ulug' qorakalarimizdan edi. O'zi yoshlari yosh edi. 61-yil ekanlar. Umrlari qisqa ekan. Ana shu qorbuvalarimizni eslab, qorakalarimizni eslab va avvalo ustozimiz shayx hazratlarini eslab hamma-hammalariga niyat qilib xatmi Qur'on yetkazilgan. Inshaalloh xatmi Qur'onni bag'ishlasak, o'sha ulug'larimizga bag'ishlab duo qilishni ustozlarimizdan iltimos qilamiz. Xatmi sag'irni Abdulbos qori qilib beradilar. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إله آمين اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وجعله لنا حجة يا رب العالمين پروردگار فضیلتلی ایام مبارک کن اولوق کنده özünge iltijo qilib duo qilyapmiz o'qigan xatmi qur'onlarimiz duolarimiz savoblardan avvalo payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ruh poklari oila a'zolari sahoba ikromlariga xosatan shayx hazratlari mana bu joyni mana barpo qilib ketdi. Bu yerda hali chiroq yonib, mana din uchun xizmat qilinyapti. Qancha mo'min musulmonlarga foydali ishlar bo'lyapti. Alloh taolo bu savoblarni hissasini shayx hazratlariga yuborib, ruhlarini shod, qabrlari nur, ruhlarini surur aylasin. Bu kishining ota-onalari, Molla Yusuf domlamizga, ruhlariga, hoji onaning ruhlariga xonadonga taalluqotlik marhum marhumalarning ruhlariga duoga qo'l ochib o'tirganlar bizga o'tib ketgan ota-onalarimiz, pir ustodlarimiz, xish aqrabolarimiz ruhlari. Boya biz zikr qilib dilimizdan o'tkazgan ulug'larimiz, qorakalarimiz, ulamoi ikromlarimizning ruhlarini Alloh bahraman aylab, barchalarga g'ariq rahmat, shoyisti jannat qilsin. Bu xizmatni uyushtirgan bosh-qosh bo'lib xizmat qilayotgan ukalarimizga Allah ajri azim hasanatul ata etsin. Doim mana shunday savobli amallarda, savobli ishlarda kamarbasta bo'lib, elni, yurtni, vatanni olqishga sazovor bo'lib, peri badavlat bo'lib hayot kechirsin. Farzandlari ham mana shu qori bolalarimizga o'xshagan zurriyotlar bizdan mana shunday qorilar, Qur'onni hofizi, homili, ilmning komili chiqishini Alloh nasib etsin. Yaşap durgan diyarımızda Allah Teala arazi semavi afetlerden asrasın. Rabbena teqabbel minna inneke entes semiul alim. Bi rahmetike ya erhamer rahim. Aziz dostlar, hurmatli ustozlar, shuning bilan bugungi anjumanimiz o'z nihoyasiga yetdi. Barchangizga Alloh taolodan xayr va barakat tilagan holda siz azizlar bilan xayrlashamiz. Barchangizni tashqarida tayyorlangan kichik tushlik dasturxonimiz bor. Hammangizni shunga taklif qilamiz. Muhtaram qorlar, o'sha diskdan olinglar bittadan.
Gracias.